Hammaga assalomu alaykum. Hozir ijtimoiy tarmoqda bitta videoni ko'rib qoldim. Demak, videoda surxondaryolik tadbirkor deymi, blogerimiz deymi, yig'lab ayol kishi, ismlarini bilmayman, to'g'risi yig'lab chiqibdilar. Viloyat hokimigami yer masalasida murojaat qildilar. Ismi Gulshay Xo'jayev qo'ygan ekanlar. Demak, men hozir bitta narsani aytmoqchiman. Sinjonim, yig'lamang. Tadbirkorlikdan bloger bo'lib olasiz. 2018-yilda menga Toshkent viloyatidan yer ajratilgan edi. Shuni orasida ikkita hokim o'zgardi. Ibragimov janoblari ketdi, Xolmatov janoblari bo'ldi. Demak, men kiyimga, sochga men yazanib yurmayman. Ya takaya kakaya есть. Men xohlasam endi o'zim uchun. Men odam oldiga borganda $500 ko'ynak kiyib 48 kilo tilla ilib, archaga o'xshab boradigan odatim yo'q. Men shunaqaman. Borimmi, kiyaman. Endi 2 kilo bo'ladimi, 3 kilo bo'ladimi tillaysiz, menga uni ahamiyati yo'q. Inson insonligicha qolish kerak. To'q odam menimcha shunaqa qiladi. Ko'rmagani qursin, 48 kilo tillasini ilib olib, shaqir-shuqur qilib archaga o'xshab yuradi. Demak, ish vaqti edi. Men o'shanda birinchi marta Xolmatov janoblarga borganman. Xolmatov Rustam Qurbonnazarovichga shu mashi kiyimda borganman. Soch har doim yig'ishtirilgan. Men o'zim bozorga soladigan anaqam yo'q. Ish vaqtida boraverganman. Rustam aka, assalomu alaykum. Men shu Toshkent viloyatidagi tadbirkorman. Shunaqa deb hammasini tushuntirganman. Menga mana shundoq qilib Xolmatov janoblari tepadan qaraganlar-da. Tepadan qarab turib, "Sizmisiz? Yer oladigan" degan. "Ha, menman. Qatdan ovotsiz?" 242-kontrdan ovaman Rustam aka. Hammasi bo'lgan, hamma hujjatlarim, viloyat, respublika, hamma joydan o'tib kelgan. Bitta narsa qoldi. Rustam aka, sizni tasdig'ingiz qoldi. 2018-yilda 26-iyunda bo'layotgan gap. Juda yaxshi bilaman, o'g'limni tug'ilgan kunda. Bitta sizni tasdig'ingiz qoldi deb hovlida gapiryapman. Dedilar-da, qaradilar. Keyin Tanzil Kamolni kelib ko'rganlar, hammasi kelib ko'rgan. Mana hammasini tushuntirib beryapman. Kim edi u Tanzila Kamolni deganlar. Senator bo'ldilar yaqinda. Esingizda yo'qmi? Bilmaysizmi desam, "Ha, marionetkami" degan. Xolmatov Rustam Qurbonnazarovich. Men qo'rqmayman ham, shunday aytaman. Borini bor deyman. Nega marionetka deb aytyapsiz? Senator bo'ldilar-ku dedim. Shunaqa desam, "Boring, o'sha marionetka OPS qilib bersin" degan. 2018-yildan beri hurmatli Shavkat Miromonovich, sizni pastiga o'tirgan mana shu rahbarlaringizni dastidan men tadbirkorlikka bundoq katta qilib krest qo'yib, tochka qo'yib kelyapman. Baloger bo'ldim, balo bo'ldim bular uchun. Balo bo'ldim. Tak что singlim, surxondaryolik singlimiz, yig'lamang. Bloger bo'lib ketasiz bu kechda. Men ham o'zimdan o'zim 2018-yildan beri mana shu chiqib mana shu yozib, mana shu gapirib, dodlab, shu bilan keyingi safar janob Xolmatov Rustam Qurbonnazarovich, ex-hokim, Toshkent viloyat ex-hokimi men bilan uchrashganlarda qaysi kontur edi deganlar. 242-kontur Toshkent viloyat Yangiyo'l tuman. Hamma zapravka qurib bo'lgan o'sha yerda. Vallomati ham yaqinda zapravka qurib yotdi. Shavkat Miromonovich, vallomati ham zapravka qurib yotibdi. 57-42 1 tiyinga qimmat berga chiqargan farmoningiz 1 tiyinga qimmat bo'ldi bularga. Lekin Zalaburdan Shahobiddinovich anaqalariga ham bordim, qabullariga bordim aprel oyida. Kopeyka. Nima uchun bu ayyor qabullar? Nima uchun? Kim qilyapti buni? Nima keragi bor bunaqa pokazuxani? 2018-yildan beri shu yer qonun bo'yicha menga o'tish kerak edi. Men afsus avgust oyidan boshlab 2018-yil iyul oyidan boshlab, avgustdan boshlab menimcha bilma, prezident farmonlari chiqdi. 57-42 yerlar masalasida sug'orilmaydigan Shavkat Miromonovich, davlat rahbarimisiz. Shu prezidentimiz, действующий prezidentimizsiz. Mana shu saylov oldi sizga aytmoqchiman. 2018-yildan beri chiqargan farmonlaringizdan keyin qattoriga mana shu M39 bilan o'ting. Qattoriga zapravka bo'lib ketyapti. Qattoriga logistika sentr bo'lib ketyapti. Meni tankam yo'q. Meni hech kimim yo'q. Men ololmadim. Haligi surxondaryolik qizimiz ham yig'lab dod deb hozir yer masalasida.
Tankangiz bo'lishi kerak ekan. Sizning hech kimingiz yo'q bo'lsa, aytdi nimadir qilsangiz, shtraf to'laysiz, gapirsangiz, u deydi, bu deydi. 2018-yildan beri menga shu yer berilmadi. Hamma hujjatlar turibdi. Yozmagan joyim qolmadi. Xolmatov shuna qaraganlarda 242-chi eslaganlar, yaxshi bilganlar, kimgadir va'da berganlar. Tirik guvohlarim ham bor. Shuni hokimiyat hovlisida turganlarda shokolad joy olibsiz-da o'zingizga deganlar. Oka, shokolad joyingiz nima deganingiz? "Ba, uni samarqandliklarga va'da qilib qo'ydim" deganlar. Xolmatov janoblari. Nechta hokim kelyapti, nechta hokim ketyapti? Mana shu bilan mana Ibragimov paytda olingan yer, Xolmatov keldilar, ketidan hozir Hidoyatov keldilar, 3-hokim 4ta sayyor qabul Xudoyberganov bilan gen prokuror bilan gen prokuror oldiga borganda umuman qamatvoramiz deyishdi. 1 yil oldin. Erkin aka Yo'ldoshev tiqlaring buni degan. U ham esimda bor. Hech kimim yo'q-da. Ana mana shunaqa bo'lishadi, bular mana shunaqa qiladi. Mana Azim Risboyev yozibdilar, soqqa bo'lish kerak. Yo soqqa, yo tanka bo'lish kerak. Ikkalasidan bittasi, yo ikkalasi baravariga bo'lish kerak ekan. Mana Nuri Karimovich yozibdilar, pulini bermasangiz 1918-yilda qaror chiqqan bo'lsa ham, lekin mandan keyin 2018-yil iyun oyida men o'sha yerni ololmagandan keyin qatoriga zapravkalar qanoq qilib qurildi. Shavkat Miromonovich, siz davlat rahbarisiz. Siz o'zingizning farmoningizga yarasha, demak 57-42-sonli qarorga, farmonga nisbatan siz sug'oriladigan yerlarni o'zingiz anaqangizdan oldingiz. Faqat sizning ruxsatingiz bilan. Qanoq qilib o'sha yerda qatoriga zapravkalar qurilyapti. Savol: qayerdan kelyapti bular? Bular prezidentning gapini. Mana Toshkent viloyat Yangiyo'l tuman. Palonchiboy, Pistonchiboy, 4 ta boy bor. 4 ta boy Yangiyo'l tumanga bor. 4 ta boy bor. Boshqa boy yo'q. Xulos kalom, videom bugungi hozirgi videomni qilishim maqsad haligi Surxondaryolik sinimiz yig'lamay. 2018-yildan beri balogir bo'lib ketdim bular balolarga. Yaxshi ham so'z erkinligini berdilar. Mana shu davlat rahbarimiz, rahmat. Hech bo'lmasam shuni berdilar. Hech bo'lmasam so'z erkinligini berdilar. Gapirib olamiz, gapimiz ichimizda qolib ketmaydi. Mayli shtraf to'lasak ham, boshqa to'lasak ham. Mana shunday qilib yig'lab bugun yer masalasida chiqdilar. 2018-yildan beri dodlayman. Hech kim inobatga olmaydi, hech kim ahamiyat bermaydi, hech kimning ishi yo'q. Demak, Zaylobiddin Shahobizinovich, administratsiya rahbarisiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiya rahbari Zaylobiddin Shahobizinovich kelganlarda o'shanda men qabulingizga borganman. Qabulingizga borganimda siz ko'rilib chiqiladi degansiz. Bir haftadan keyin haligi joyda anaqa kelishgan. Kim edi? Adliya kelgan. Adliya kelib xirab bilan olmoqchi bo'lgan meni. Haligi xirab bilan olganda bo'lmagandan keyin kechirasiz, yo fermer xo'jaligi qiling, yo nimadir qiling shu yeringizni, lekin ololmaysiz. Qanoq qilib 2018-yilda chiqargan qaror qanoq qilib ishlamaydi, qanoq qilib kuchga kirmaydi. Burxon Azizov damini olgin xo'p. Demak, mana shunday qilib 2018-yildan beri qanoq qilib bu bilmayman, men murojaat bandagi tadbirkorlar nechta qiynalayotgan oddiy odamlar bor aytinglar. Qani? Nimaga bu yo soqqa bo'lish kerak, yo tanka bo'lish kerak. Oddiy tadbirkorni sindirishyapti. Oddiy kambag'alchilikdan o'zidan tirishib nimadir qilib bola-chaqam bo'lsin, mana shu yurtda kredit olib ishlayotganlarni shuna sindirishyapti-da, olib borib yo tiqishadi, yo sindirishadi, yo nimadir qilishadi, oxiri bechora ketadi. Rossiyaga ketadi. O'sha past tabaqada bo'lyapti. Hech kim nazorat qilayotgani yo'q. Mayli benzinni nazorat qilmayapsizlar. Anaqani gazni nazorat qilmayapsizlar. Nonni nazorat qilmayapsizlar. Benzin bilan nonni hech kim nazorat qilayotgani yo'q. Bozordagi narx-navoni hech kim nazorat qilayotgani yo'q. Go'shtni hech kim nazorat qilayotgani yo'q. Bilmadim. Dorilarni hech kim nazorat qilayotgani yo'q hozirgi kunda. Kecha 200 so'm turgan dori, 200 ming turgan dori bugun 500 ming turibdi. Boy bilan kambag'alga ajratib yordinglar hamma narsani. Bu nimasi bu? Qachongacha xalq? Mayli hozir masalan
nima deydi? Kambag'al bilan boyga ajratganinglar bilan Alloh ko'rib turibdi-ku bir tomondan. Burxon Azizov yozibdilar, hokimlar prezident odamlariga gapirmang. Balki bilmadim, o'sha yomonlik urib ham chiqib ham charchadim. Burxon Azizov charchadim. Endi hozir Xorazmlik qizimiz yig'lab chiqqaniga, shu qiz nimaga yig'lab chiqdi? Nimani qidiryapti? Haqiqatni qidiryapsizmi singlim? Haqiqat xola ketgan Yaltaga, dam olgani. Haqiqat xola yo'q bizada. Yo'q. Men aytamanda hayron bo'laman. Shuncha tanqidlarga uchradik, ta'ziqlarga uchradik, kurashdik. Bro, hey demabdi-ya. Feruzaman, Dilfuzaman deb chiqmabdi-ya, bro, ha? Hech kim chiqmadi. Feruzaman, Dilfuzaman deyishmadi. Qarang-a, hayotni haqiqati. Bu yoqdan chiqib qolsa bittasi va bir pasda PR zo'ri bo'lib ketdi. Feruza ham, Dilfuza ham, baloyisi ham, battari ham bo'lib ketdi. Suf sallaga. Mana biza to'ppa-to'g'ri puling bo'lsa dam olasan Yaltada, puling bo'lsa xaltada, dam olasan Yaltada. U ham Burxon Azizov yozyaptilar, Qidirnazar Allaqulovga nima bo'ldi? U ham davlat proyekti bo'lsa kerak. Men hech ham ishonmadim shu Qidirnazar Allaqulovga, ochiqchasiga aytaman. Biz mana shtraflarga uchrayapmiz. Sattoriy mana qolib ketdi. Bundan tashqari nechtasi qolib ketdi? Qani haqiqat? Xullas kalom, sinim Surxondaryolik blogermisiz, tadbirkormisiz, bilmayman qanaqa qilib murojaat qilishga, yig'lamang. Bunaqa ta'ziqlarga uchrayverib, tanqidlarga uchrayverib 2018-yildan beri yuribman. Mana yerimni olib, ba'zi bir nozi nurli diyor klasterlari olganda ham shunday qilib ketdim. Zamon, lekin Allohdan ustun kela olmaydi. Allohdan ustun kela olmaydi, shuni bilaman. Mayli bandasi. Allohdan ustun kela olmaydi lekin. Hozir Melek degan firma olibdi, Melek olibdilar hozir yerni. Qanaqa qilib pul olishyapti men bilmayman. Lekin meni hech kimim yo'qdi, tankam yo'q. Shavkat Miromonovich, mana tadbirkor sifatida sizga murojaat qiling. Hurmatli Shavkat Miromonovich, davlat rahbarimizsiz. 2018-yilda menga ajratilgan yerni haligacha ola olmayotgani yo'qmi? Administratsiya prezidenti Zalobiddin Shahobizinovich qabul o'tkazganlarda bordim. Borganim bilan adliyani jo'natdilar. Adliya xirabga olmoqchi bo'ldi, keyin yaxshi gapirdi, keyin baqirishdi, keyin urishdik. Xullas kalom oxiri chiqib ketayotganda kechirasiz, hech narsa qila olmaysiz deb ketishdi. Mana ahvol. Menga nega shu adliya, nega shu hamma rahbarlar Zalobiddin Shahobizinovich tushuntirib beringlar, qanaqa qilib qator zapravkalar qurilib yotdi. Qator logistikalar qatdan kelyapti. Baraka topinglar, qatdan ular kelyapti. Nega bizga mumkin emas? Ha? Nima qilaylik biza? Ana keyin yuraveramiz shallaqlik qilib. Boshqa iloji yo'q, shallaqi nom olamiz. Lekin vatan uchun, yurt uchun kuyinayotganimizda bizaga hech kim Feruzasan, Dilfuzasan deb chiqmadi. 6 million shtraf ham to'ladik, ha? Indamay ketdik. Feruza ham bo'lmadik, Dilfuza ham bo'lmadik, balosi ham bo'lmadik, battari ham bo'lmadik. Mana bu yoqda bitta anaqa kafeni borib olish kerak ekan. O'sha kafega ruxsat berganlar shuni borib Zangata Covid centri, qolgan Covid centrlarni ko'rib chiqinglar, ahvol qanaqaligini. 8 gacha ruxsatmi? 8 gacha to'g'ri berilgan edi o'sha ruxsat. Oilaviy nima bo'lib yotishibdi. Uyda o'tirish kerak 8 dan keyin, tinchkiningna. Tamam, bittalik ikkita shik qilib nima foydasi bor ekan bilmayman. Shunaqa gaplar. Puling bo'lsa xaltada, dam olasan Yaltada. Puling bo'lsa xaltada, prezident farmoni 57-40 ham shuna chetga o'tib ketib, zapravkaga joylab berilib ketar ekan. Ana! Yashasin Renesans 3. Puling bo'lsa xaltada, sekin hokimtoy oldiga borib, hokim janoblari yer kerak edi. Ha, o'sha yerni berib yuboring. Siz puling bo'lsa xaltada deydi, zapravkalar ham berilib ketadi. Tak qilib. Takillab zapravkalar ham shunday oqib keladi. Ha? Puli bo'lsa-da bo'ldi. Boshqasiga anaqasi yo'q. Ana haqiqat, ana adolat. Aytvaman, yana qaytarib aytvaman, hurmatli Shavkat Miromonovich. Agar pulingiz bo'lsa xaltada, agar tankingiz bo'lsa yoningizda, atrofingizda, sizni farmoningizni ham hokimlar sekin chetga surib qo'yapti-da, shaqillatib zapravka bilan logistikalarni berib yuryapti. Ana,
investitsiya deysizlar, ichki investitsiya mana shunday pul bor boylarda. Lekin qo'rqadi tikishga. Sabab bizanikilar g'ajib yo'q qilib yuboradi hech kimi yo'q bo'lsa. Shu tadbirkorlikdan chiqqan nechta hoji akalar, nechta normalniy odamlar bor, hammasi qo'rqadi. Sababi bitta, yevorishadi, tanka istepada bo'lish kerak. Mana hozir Naimjoy Asadov yozibdilar, zapravkada rosa katta pul kerak. Shu zapravkaga menimcha yaxshigina tashlash kerak-da. Haqiqat yo'q. 2018-yildan beri Shavkat Mirabodovich, sizni farmoningizni 57-40 ga chiqargan farmoningizni ham chetga surib qo'yishdi bular. Chetga surib qo'yishdida 2018-yildan keyin qatoriga M39 da nechta zapravka, nechta logistika va qaysi payt berilganini sekin borib ko'ring. Lekin men ayol kishiman-da. Mana ketimdan hech kim yo'q. Hech bitta bir tanish gen prokuror yoki oliy sudda yoki tepalarda, Ko'ksaroy, Oqsaroylarda hech kimim yo'q. Yo'q hech kimim. Hech kimim yo'q bo'lgandan keyin 2018-yildan beri futbol qilib tepishdi. Keyin oxiri sizni farmoningiz 57-42 mana chiqdi deb, menga 57-42 ni chiqib pesh qilishdi, peshonamga urishdi mana shunaqasiga. Lekin ungacha bo'lgan shuncha anaqa qatga ketdi. Hech kimning ishi yo'q. Bo'ldi, u yopilib ketdi dedi. Nega? Mana qonun bilan qaror ishlamagani shu bo'lsa kerak. Qonun ham ishlayotgani yo'q, qaror ham ishlayotgani yo'q. Qonun ishlaganda baravariga chiqarilgan farmon ishlaganda bu darajada bo'lmas edi bizada. Oddiy misol. Ajratib bo'lishdi mana shu hokimlarga vakolat berilgandan keyin hokimlar ajratib bo'ldi. Hokimlar soqqani qilyaptimi bilmayman, Alloh biladi. Nargi dunyoda o'zligi javobini beradi. Nargi dunyoda o'zligi mana shu yerni ham shunday yo'q qilib bo'lishdi. 500 gektar, 1000 gektarlab hokimlar yo'q qildi. O'zidan o'zi u yer birovga o'tib qolmaydi-yu. O'zidan o'zi zapravka qurilib qolmaydi-yu o'sha yerda. O'zidan o'zi logistika sentri ochilmaydi-yu. Biz bechoralar yuraveramiz mana shuna qilib, baqir-chaqir qilib. Xullas kalom, sinim yig'lamang, Surxondaryolik sinim yig'lamang ham, siqilmang ham. Zamon zo'rriki, ochiqchasiga. Zamon zo'rriki bo'ldi. Sizni gapingiz, meni gapim bilan, biza chiqish, video chiqishlar bilan hech narsa bo'lmas ekan. Men уже davno bildim bu narsani. Davno bilganman. Sabab men qonun bo'yicha so'raganimda menga 57-42 prezident farmoni. Qani prezident farmoni? Nega 57-42 bo'lmasa qolganligi ishlamadi? Hozir ham Yangiyo'l tumanida Xorazm viloyatidagilar, Xorazm viloyati o'zi kimga tegishli? Klan qilib bo'lib oldinglarmi respublikani? Va Ko'ksaroy, Oqsaroydagilar e'tiboringlar, klanlab bo'lib oldik. Toshkent viloyat bittaniki, Xorazm bittaniki, Samarqand bittaniki desanglar, biz bilardik-ya, biz bo'ldi, уже qul ekanmiz deb ketardik. Biz ketardik shuna qilib. Ming afsus, yo'q haqiqat, bo'lmaydi ham. Haqiqat qidiramiz, yig'laymiz, baqiramiz, ana bitta sinimiz yig'lab, baqirib, anaqa qilyaptilar. Ming afsus, haqiqat bo'lmaydi. Haqiqat bo'lganda bu darajada bo'lmas edi. Zamon zo'rriki. Zamon puli borriki. Zamon tankasi borriki. Oddiy xalq nima? Oddiy xalq o'tib ketaveradi. 2018-yildan beri yer ololmaymiz. Bu sinimiz kecha chiqib Surxondaryo viloyatidan yig'layaptilar. Sinim prezident farmonini ham chetga surib qo'yishdi bilamda, olishdi, surib yuborishdida, o'z-o'zinikiga tiqib yuborishdida, menga kelganda, kechirasiz 57-42. Mana shu hurmatli Shavkat Mirabodovich, mana shu M39 ni, mana shu Toshkent viloyati o'zi yer sotish bo'yicha chempion. Toshkent viloyati yer sotish bo'yicha chempion. Mana shunday qilib olib o'ting, ko'rasiz nima bo'layotganini. Shuni ikkita chetga qarang. Rustamjon Soliyev misol, Otabek Sattoriyev, to'g'ri. Hech kimning ishi bo'lmadi shu Sattoriyni juda ko'p eslayman. Lekin men afsus qo'limdan hech narsa kelmaydi. Men afsus, kerakli paytda bu janoblar, pastdagi janoblar prezident farmonini ham chetga surib qo'yishib bilganini qilishadi. Zalobiddin Shahobiddinov keluvdingiz administratsiya prezidenti, qabulingizga kirgan edim aprel oyida, lekin men afsus haligacha masalam yechimini topmadi. Mana tadbirkor sifatida murojaat qilyapman. Haligacha masalam yechimini topmadi. Nimaga 2018-yildan beri bu masala yotibdi ochiq havoda? Yozmagan joyim qolmayapti. O'shani yozgandan keyin hamma
hujjatlar tayyor bo'lgandan keyin nega berilmaydi bu narsa? Qani haqiqat, qani adolat, qani qonunlarimiz ishlashi, qani konstitutsiyamiz? Haqiqat xola yo'q, adolat amaki yo'q, adolat xola yo'q. Ano konstitutsiyamiz dam olgani ketgan. Hamma narsa yo'q-da. Haq o'zingizni haq huquqingizni talab qilsangiz, tazyiqlarga uchrayapsiz. Nimaga shunaqa bo'lib ketyapti? Pastdan boshlanyapti shu narsa. Pastda biz tazyiqlarga uchrayapmiz. Xullas kalom, mana oddiy misol milliy tiklanishdan hozir qo'yilibdi. Mana prezident anaqasiga milliy tiklanish mani kirib bola pulini so'raganim uchun sudga berishgan. Narbayevadan kirib bola pulini so'raganim uchun. Lekin o'sha milliy tiklanishdagi o'sha deputat hokimmi anu Hasan Husanning 3-chisi. Uni 500% bilaman. Toshkent viloyat Yangiyo'l tuman 500% bilaman. Chirib ketgan korrupsiyaning ichida hamma joy. Toshkent viloyat. Hidoyatov ham eplolmadilar menimcha. Eplolmadilar. Davron Hidoyatov ham bilmadim, yana bilmadim-ku, lekin tanqidni qabul qiladilar deb o'ylayman. Azim Risboyev yozibdilar, azab saqlayin, befoyda bu gaplar. Befoyda bilyapman. Lekin gapirib oling. Gapirib oling, eshitsin. Baribir eshitib, ana bitta narsa qiziqdi. Hattoki ochiqchasiga aytaman, hattoki qarindosh urug'im ham pisayib levi profillardan kirib tomosha qilib o'tirishar ekan. Bilib qoldim. Mayli qarindosh urug'. Ana kattalar ham pisayib kirib levi profillardan tomosha qilib o'tirishar ekanda. Mard bo'linglar, 5 kunlik dunyoda men hech narsadan qo'rqmayman. Mayli bir boshga bir o'lim, hech anaqasi yo'q. Lekin inson insonligicha qolish kerak 5 kunlik dunyoda. Remdesivir sog'liqni saqlash bir nazorat qilib boringlar. Allohdan sal qo'rqinglar, bir bundoq o'limlar bo'lyapti. Ozgina bo'lsa ham xalq ololmayapti o'sha pullarga. Iltimos sizlardan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.